Botoks sanatoriyasi shumi, oyoqlarni, bellarni davolaydigan. Xuddi shu sanatoriya. Omon bo'ling. Yuring, xush kelibsiz. Bismillahirrohmanirrohim. Oyoqlarim yaxshi bo'ldi. Bu oshqozon, jigar, ichak hammasiga davo ekanda. Xalqimiz hali bilmaydi, uni bilsa-chi, oqib keladi bu joyga, oqib keladi. Masalan, men o'zimdan qiyos, mana oyog'imda og'riq umuman yo'qoldi, umuman. Ichim o'zim yaxshi his qilyapman. Demak, qanaqadir Alloh tomonidan mo'jiza bor bunda. Yana bitta qo'ying. Manzil Jizzax viloyati Yangiobod tumani Uchto'rg'on qishlog'i, sobiq Gres sanatoriyasi, Xayr Xavotog' dam olish va davolanish maskani. Endi men yor do'stlarga aytay, kimni oyog'i og'risa, ichida bir kasallik bo'lsa kelib, shu suvdan ichsa omon bo'ladi. Hassachi, hassa. Hassa senga. Senga sovg'a hassa mendan. Telefonlar 72 kodi bilan 224 99 98, 99 kodi bilan 727 99 98. Doimo sog' omon bo'ling.